Yaxşı mısınız? Yaxşı yürüpsünüzmü? Yaxşı, rəhmət. Yaxşı gəldiyizmə, çarçamazsa. Rəhmət. Uziz yaxşı mısınız? Rəhmət, xudo gəşkə. Uzur, keçə kelomi qaldım. Nəməgə kelomadi? Keçə bir ağır əhvalda onanı alıb kib qalışdı, məcbur boldum, operasiya qıldım. Vay, vay, vay. Yəndə ulanı özüm nəzarət qılışım kereydi, ertələ köçə nəzarətdə bolışdı. Şən çün, mənə omanatizi alıb keldim. Keç bolsayam, oşə təşəb ketey deyib keldim. Xafa bo'lmaysizmi? Qiziqmisiz? Bir kunga kechikdi. Hech qanday. Muhimi ona bola sog'mi? Sog'. Salomat, rahmat. Hammasi yaxshi. Eng muhimi shu. Kecha qani, yaxshi o'tkazib oldinglarmi? Kecha barno bilan go'zal opam yetishdi. Voy, kela olmadim. Mazza qilib o'tirdik, ichimni kuydirishdi. Mayli, xudo xolisi kengal kelaman. Bilasiz-ku. O'zingiz bilindi, kelmaganingiz. To'g'risini aytaymi? Charchadim. Qaribmanmi deymanda. Voy, nimaga charchaysiz? Nimaga qaridim deysiz? Bilmadim, charchadim. Voy, shu desiz, har kuni ertalab 5 ta turadigan odam bugun 8 gacha mirq etmasdan uxlab qopmandi, qarang. Voy, mazza qilibsiz-da, ha? Kelin olmasam bo'lmaydi, Madinaxon. Uf, qani edi mundo bir yaxshi oiladan kelin olsam, tinchirmidi? Manaman degan oila bo'lsanglar sizlarga manaman degani qiz beradi. Bittasi shart deb kelin qilib oling-da, mazza qilib yashang. To'g'ri-ku, Madinaxon. Endi menga qiz beramadiganlar ko'p rostdan, lekin biz o'zimizga o'xshagan, oliy ma'lumotli bir qizni qidirib yuruvdim-da. Endi boshqalarimda qo'shnilarning ichida ham gap bo'lib qolmaydi deyman-da. Shu desangiz, to'g'rimi dedi, juda nozik. Uy, nechta qizlarni ko'rsatmadim. Uni ko'rsatsam ham yoqmadi, buni ko'rsatsam ham yoqmadi, to'g'risini aytsam. Uy, sovchilikka boraverib, boraverib ko'rishim yirtildi, Madina. Tuflimi poshnasi sindi dey, o'rgili, hozir ko'rishim modadan qolib ketgan. Qo'ymaysiz. Bo'ldi, bugundan boshlab sizni qiz topadigan iskvarizga aylanaman. Men o'zim yaxshi-yaxshi qizlarni qani qidiraman. Ko'z ostimga olganiga keyin ikkalamiz poshnali tuflilar kiyib olib, taq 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 qilib kirib boramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Siz shunaqa qiling, agar menga yoqadigan bir yaxshi oilani qizini topsangiz, men sizga bosh oyoq sarpo qilaman. Bo'ldi, gapingizda turasiz. Albatta. Bo'ldi. Xudo xolisi to'y boshlab yuboraylik, a? Keyin kelinni qo'ldan choy ichib mazza qilib o'tiramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Sog' bo'ling. Mayli. Boringlar o'zingizlar. Yaxshi yengilliklar bilan qo'ng'iroq etib tutaman. Sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, mayli, xayr. Doxola, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz omonsiz? Yaxshi keldingizmi? Kichkinalar yaxshimi? Xush kelibsiz, rahmat. Doxola, Feruzaga sovchi kelyaptimi? Feruzaga sovchilar kelyapti. Qizli uyni bilasiz-ku, shoh ham keladi, gado ham keladi. Kelyapti, Xudoga shukr. Lekin ko'pchiligi onasi yo'q ekan deb aynab ketishyapti. Odamlarga ham hayronsan, a? A, onasi yo'q bo'lsa qizda nima ayb? Uni otasi bor. Mana sizga o'xshagan go'zal, chiroyli buvisi bor. Kelayotgan sovchilarni ko'pchiligicha o'ziga to'q. Haligi nima dedi? Baquvvatroq joylardan kelyapti. Ularga hovlilarimiz, yashash sharoitimiz yoqmayapti. Yana birlariga yozgan dasturxonimiz yoqmayapti. Qaytib kelishmayapti shu. O'zi qanaqa xonadonga uzatmoqchisiz? Voy xolasi, ajoyib gaplarni gapirasiz-da. Bizaga qolsa, shu o'zimizga o'xshagan jaydari, oddiyroq xonadon bo'lsa, tinch o'tirsa bizaga shu kerak. Qaysinim yaxshilarda, xuddi o'z singlimdek yaxshi ko'raman. Menga qolsa badavlat, o'ziga to'q, ham tartib intizomli oila bo'lsa yaxshi bo'lardi, xolajon. Ha, to'g'ri aytasiz. Shunaqa oila bor. Mana bitta yaqin dugonam bor, gapdagi gapdoshim. O'zim opam deb bo'lib qolganlar. Juda ham yaxshi oila.
tagli, tugli. Juda ham o'ziga to'q, kamchiligi yo'q. Bitta o'g'illari bor. U ham chet elda o'qib kelgan. Juda ham chiroyli, juda ham aqlli. Juda ham muomalasi yaxshi bola. O'shanga qiz qidirishyotdi. Shulardan sovchi olib kelsam nima deysiz? Gapingizga qaraganda ular ham tagli tugli bo'lsa, kelib bu sharoitlarimizni ko'rib qaytib kelishmaydi. Keyin xijolat bo'lib qolasiz o'zingiz xolasi. Bilasiz, Feruza kontraktda o'qiydi. Men nafaqada man. Pochiz ustachilik qiladi. Ularning ishlari birda bor, birda yo'q. Asadbekka endi yana qiyin qilib qo'yamizda. Voy. Oyijon, azgina qiynasilar, qiynalib qilardi. Jonajon singillari uchun sarpolarni o'zim zo'r qilib tikka beraman. Mana qaynopamizni qiynalganroq oilaga uzatgandik. Qancha qiynadilar, birini ikki qilaman deb. Yashing, kelin bosha. Xudo xola peshingiz yarqiragandek, shunda mana zo'r kelinni olgansiz. Xudoga shukr, baraka topsin. Bolalarni rohatini ko'rsin. Endi siz uyaltirib qo'ymaylik deyamizda. Kelsa baribir aynab ketishadi. O'rtada xijolat bo'lib qolasizmi-kin? Qizim siz, Xudo xola, nimaga uyaltirasiz? Xudoim ham sendan harakat, mendan barakat deb aytgan. Harakat qilamiz Xudo xolasa. Endi Firuzani yaxshi joyiga tushsin deyman-da. O'zim eng yaxshi ko'rgan jiyanim. Mana meni bolalarimni ham katta qilib bergan. Baxtli bo'g'uray. Endi menga ko'p yaxshiligi tegandi. Yaxshi xonadon, tilla yigit. Endi o'shanga mana men turibman. Men o'zim bosh qosh bo'laman. Mayli. Mana bu boshqa gap. Shu desanglar, men bir kallamda yaxshi reja bilan kelganman. Shunga quloq solib aytganimni qilsanglar bo'ldi. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli. Roziman. Yaxshi bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Alo? Nigina pa, assalomu alaykum. Men Madina man. Voy, yaxshimisiz? Uydagilar, bolajonlar yaxshimi? Hammanglar tinchmisizlar? Rahmat, rahmat, Allohga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Bolajonlar yaxshimi? Tinchmisizlar? Ishlaringiz yaxshimi? Nigina pa, suyinchini tayinlab qo'ying kattasini. Qiz topdim. Rostana? Ha? O'zi bir haftadan beri jam bo'lib ketganingizga, bular ham qiz topa olmay, mana aldab ketdilar deb turgan edim. Voy, nimaga unaqa deysiz? Men unaqa yolg'onchi emasman. Voy, xafa bo'lmang, hazillashdim-ku. Bo'ldi-bo'ldi, qizdan gapiring. Qanaqa oila ekan? Kelin o'zimi opamni qizi bo'ladi. O'zimi jiyanim. Endi opam, o'zi bitta opam bor edilar. Avtohalokatda vafot etganlar. Shularning qizlari juda ham aqlli, iboli, xayolli, o'qimishli. Ha, opangizlarmi? Yanglishmasam, ularning oilasini hayotda rosa qiynalgan degandingiz-ku? Ha, hozir juda ham ishlari yurishib ketib, pocham dang'illama uchastkalar sovaganlar. Juda ham o'zligiga to'q. Rosa yaxshi, sizga mos deyman-da. Mayli, qiz yaxshi bo'lsa bo'ldi. Bu qachon boramiz? Ha, agar siz rozi bo'lsangiz, o'shanga telefon qilib bir uchrashib olsak, birga boramiz degandim. Qachon boramiz? Yakshanba kuni sizga to'g'ri keladimi? Bo'ldi, bo'lmasa men sizni kutaman, sen jonim. Bo'ldi, bo'lmasa men qo'ng'iroq qilaman, uchrashib olamiz, birga boramiz. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Mayli, sog' bo'ling, opajonim. Xayr. Xo'p bo'ladi. Xo'p, rahmat. Xo'p. Bilmadim-u. Shu Madina xonni tuzgan rejasi menga yoqmayapti-da, oyi. Baribir axir bir kun kelib shu yolg'onni misi chiqadi-ku ona. Shu nima balolarni o'ylab topasizlar de. Menga yoqyapti deb o'ylayapsanmi? Menga ham yoqayotgani yo'q. Madinaxon Feruzaga yomonlikni ravo ko'rmaydi-ku. U xonadonni yaxshi bilar ekan. Yigitni ham yaxshi bilar ekan. Shuning uchun sovchi olib kelaman deyapti. Akegan sovchilar hammasi bu xonadonni ko'rib aynab ketyapti-ku. Uning ustiga qizi onasi yo'q deb aynab ketishyapti.
Ben karşıman. Firzan özünü görürsün. Firzan aklı şu joyda. Çırayı joyda. Nimaga yolg'on aralashtirasiz? Mana bu ham bir binoyi tushunib turibdi yolg'on bilan boshlangan hayotda oxiri nima bo'lishini. Oyi, xo'p, boring maylani uzatdik ham deylik. Xo'p, ijaraga olingan uy nima bo'ladi? Axir bir kun kelib topshiriladi-ku, to'g'ri? Qudalagandan keyin nima deymiz? Uzr, bizga shu bilmay qop bizga deb gapiramiz-a? Sharmanda bo'lamiz-ku. Sharmanda bo'lamiz-ku, ona. U taraflarini ham o'ylab qo'yganmiz. U yo'llardan xavotir olmanglar. O'ylab qo'yganmiz. To'ydan qarz bo'lib qoldik. Sotib yubordik deymiz. Judayam kalta o'ylayapsizlar, ona. Sharmanda bo'lamiz. Menga qara. Katta qizimizni mundoroq xonadonga berib qo'yganmiz. Shu paytgacha qiynaladi. Mana nechta bolali bo'ldi. O'zimi, bolasimi kasal bo'lib qolsa, qudalar darrov bu yoqqa jo'natishadi. O'zimiz tiyin-tiyinlab o'tirgan bo'lsak, nolimaymiz, qozonimiz qaynaydi. Hali anov Asad to'yidan qancha qarzimiz bor hali. Xudoga shukr. Yaxshi ham baxtimizga mana esli hushli kelin uchradi. Yo'g'imizni yashirib, borimizni oshirib, u o'tiribdi Alloh xudo deb. Sizlar nimani ham bilardinglar? Hech nimani bilmaysizlar. Mana shu qizda hayotini o'ylab, qon bosimim oshadigan bo'lib qoldi. Kelinim kechasi turib ukol qildi menga. Zo'rg'a tushirdi. Men roziman. Sharmanda bo'lsak ham mayli. Lekin faqat siz o'z sog'lig'ingizni o'ylang. Bilmasam. Menam shunaqa chiroyli to'y qilgim kelyapti, ona. Endi qo'limdan kelib sizni bir uyob-yolaga aylantirishlarga, boshqa u bu bir chiroyli bir to'kin hayot qilib bera olmadim. Tushunib turibman hammasini, oyi. Bu gaplaring noto'g'ri, bolam. Men sendan nolayotganim yo'q. Xudoga shukr, hamma yo'g'imiz yetarli. To'la to'kis qilib qo'ygansan. Ruzg'orimiz but. Nima qilamiz endi? Xudoim peshonangga shunaqa taqdir yozgan ekan. Mana shu kichkina qizim borgan joyda tinib tinchib, mo'l ko'lchilikda yayrab yashnab o'tursin deymanda. Mayli. Nevarangiz bilan bo'lmasam bir gaplashib ko'ringchi. Nimadirkin. Qizimiz aqlli, undan ham bir gap chiqar. Men bir ko'chani aylanib kelay, oyi. Yurchi, maslahatli gaplar bor. Mayli. Feruza. Kel qizim. Senda gapim bor, bolam. Gaplarimni yaxshilab eshitgin. Xolang bir yaxshi joydan sovchi topgan ekan. Shunga xabarim bor, bobojon. Kennoyim aytgandilar. Lekin boy xonadonni o'zimizning uyimiz deb aldash yaxshi emas-ku. Axir to'ydan keyin bilib qolishligi aniq. Ularning yuziga qanday qarayman? Jon bolam, men seni kelajagini o'ylayapman. Hayotda qoqilmay, suqunmay, turtinmay, mo'l ko'lchilikda rohat farog'atda yashagin deyapman, qizim. Bilmadim bu jon. Men ham yaxshi xonadonga kelin bo'lish xohlayapman. Lekin bu yo'l bilan emas. Hamma bir bo'lib kuydiringlarman. Tamom qilinglar, xo'pmi? Dadam bir yo'qda. Akayim bir yoqda. Sen bir yoqda. Kim meni tushunadi? Mana uyga kelayotgan sovchilar, boy joydan kelayotgan sovchilar aynib ketayotganda meni ichim nima bo'layotganini sen bilyapsanmi? Kechasi bilan qiynalib chiqayotganimni bilyapsanmi? Hali vaqt soat kelganda sen ham tushunasan, qizim. Farzandli bo'lasan,
kızı uzatasan. Ana uşanda meni halimge yetasan bala. Körarman hali. Agar o'lib ketmasam. Onanga nima deb boraman qizim? Menga oson tutmagin. Qani, kiringlar. Mana shu uy. Mana shu uyni Xudo xola 2 oyga ijaraga oldim. Pulidan xavotir bo'lmang, men pulini o'zim to'lab qo'ydim. 2 oy ichida tez endi to'y qilishimiz kerak. Voy. Madina xonim. Qiz o'g'il gaplarni gapirasiz. A qanaqa qilib to'yni tezlatinglar deb aytaman. Aytishmaydimi? O'lib turgan ekanda bo'lardi. Yo'q, ijon xavotir, men xolam o'zlari to'g'ri dedilar. Ha, sizlardan ham iltimosim, ham talabim. Soddaligilan chetga surib qo'yinglar. O'zingizlar boy xonadonni egalaridek his qilinglar. Siz ham kelin poshsha? Gap yo'q, xolajon. Men singlimni baxt uchun hamma narsaga tayyorman. Voy. Bu rasmlarni olib qo'yarmiz, bu burun rasmlari. Mayli-yu, lekin men eplolmayman. Hozirdan oyoq-qo'llarim bo'shashib ketyapti. Ishqilib Kudalarını aldığı kovun düşürüp koymasam buldu. Korkmayın, Kuda halam. Çi korkasız? Şu hem sadda bulasın. İt durum bana saddalıgiz taşıyısız bugünden başlap. Hiç hınaka kovun düşürmüyüsüz. Bugünden başlap soğuçlarına apki günümce. Az yine tellam olasız. Şimdi bu haşamatke çırayla kılıp haşamatli kılıp destur halam düzeltiş gerek. Abi ya da patçeyiz, oğlum. Konuşma yapken bosa. Bu stolge kesi hiç narsa tayinlemiyiz. Ben bu soğuçlarını bir taneke apki gendi bu kalemem. Yaşlap içti. Bir taneke kırpki gendi bulamızı siz tayar gerçeği korma gendiysiz. Kızım yiyem, bu yıl patçam hocayınız etasız ki uzat mahçeyi mastik. Dıp bir narsa koyurayım ben uyağını uzun apki temem. Apa? Vay xolajon, bu kallangiz bilan akusher emas, aktrisa bo'lishingiz kerak edi. Voy gapirmay. Aktrisalar ham ip yecha olmay qoladi mana hozirda. Mana uyni ko'rdinglar. Endi Xudo xola. Siz pochchamni ko'ndirishingiz kerak. Siz xo'jayiningizni ko'ndirasiz. Endi kasal bo'lib qoldi, masalan bo'lmayapti desangiz, hamma narsaga rozi bo'lasiz siz uchun. Aldu üstüge aldu. İş kılıp ahırı bahir bulsun da. Hemen siyahşı buladık da halesi. Ne makulsam eken? Buvim bilen halamını bu işlere not oralige kandayı düşündüremen. Onu üstüge kendim ham ular tomonlar. Ertege sovçiler gelişi yaptı. Ahır kandayı kılıp begonanı uyudu. Xuddi o'z uyimdek sovchilarni oldiga kerilib chiqaman. Boshim qotib qoldi. Yo'q desam buvimni o'ylayapman. O'zi shundoq ham har kuni qon bosimlari tushmayapti. Bechora buviginam. Shu o'ziga to'q xonadonga meni uzatgilar kelyapti. Qandoq qilay? Nahotki yolg'on gapirishim kerak bo'lsa. Rostini aytay desam buvim ko'tara olmaydilar. O'zi yaqinda bir sovchi aynib ketganda rosa bizni qo'rqitdilar. Mayli. Mayli sovchilar kelaversin-chi. Yaxshisi uchrashuvga chiqqanda sekin yigitga yotig'i bilan tushuntirib, rostini aytarman. Meni yoqtirmagandek aynib ketsa, buvim ham unchalik siqilmaydilar. Ha, va alaykum assalom. Noxtirjon, qanaqa ishlaringiz? Tuzukmisiz? Uydagilar hamma yaxshimi? Nima qilyapsiz yo'lda? So'ramay o'ke. O'zingiz xabaringiz bor, yarim yil oldin qizimni uzatdim. Oppa, xabarim bor. Shunga uy harakatlari bilan bo'lib, surishtirman men kuyov tarafni. Hop. Kambag'al nochor oilaga berib qo'yibman-da, o'ke. Ha.
Ozi homilador. Bunaqa ovqatini ham tayini yo, yeyishini ham. Shunga gemoglobin 70 ga tushib ketibdi. Yo'q. Ha, shifoxonadan kelganman. Yaxshimi? U o'zi ish qilib tuzumi? Ha, ancha yaxshi. Yaxshi bo'lsin. Lekin rahmim kelib ketdi qizimni ko'rib. Ha. Menga oppo devorga o'xshaydi-ya. Okay. Endi begona oilani endi bilib bo'lmas ekan-da, ha, Nasirjon. Yo, Alloh shifosini bersin, yaxshi bo'lsin ish qilib. Aytganingiz kelsin. Shunga qon ko'paytiradigan dori darmonlarni olib berishga kiyovni ishonasizmi? Bir tiyin puli ham yo'q. O'zidan ortmaydi topgan pullari. Bu yerdan yig'ib olib borib berdim endi dori darmonlarni ham. Endi haqiqat o'ylasam kiyovni ham topar tutar yaxshi emas. Kichkina butkada gazeta sotib o'tiradi. Mana bunaqa oshib, toshib ketgan joyim yo'q. Uyda o'zimizni ro'zg'or, o'zingiz tushunasiz-ku. Hal qizim uzatishim kerak. Hammasiga qo'l siltab bor degim keladi-ku, lekin jiga farzandi. Mayli, siqilmay. Yaxshi bo'lib ketsin, ish qilib tuzalib ketsin. Qo'ying mayli shularni. O'zingiz nima qilyapsiz bitta? Ha, men ham xabaringiz bo'ldim, bo'lmadimi? Uyga suv ichib kelib turibdi qizimga. Shunga shu uzatadigan bo'lib turibdi bizga ham. Onamlar endi shuncha bir nima bo'lib turibdi, chiroyliroq, tuzuqroq bir mebel olmasak bo'lmaydi deganlarga mana shu do'konlarni qarab yuruvdim. Mebel qarab yuruvdim mana. Shu mebel desa qon bosim moshib ketadi. Mayli, men ketdim. Onasiga aytib bir tansuq ovqat qilsin. Qizim hali kechikmaydi, bor yana ko'rib kelishim kerak. Mayli, men chorbaq qilib bering. Rahmat. Salomat bo'ling. Siqilmang, Alloh shifosini bersin, yaxshi bo'lib ketsin. Xo'p, akajon. Xo'p. Sog' bo'ling. Baxtli bo'lishsin. Xo'p, rahmat. Ha, onamning gaplarida jon borga o'xshaydi-yo. Bu Nasirjonning qizidan xulosa qiladigan bo'lsam, bir tomondan o'ziga to'g'ri xonadonga berib to'g'ri qilayotgandirmiz. Har holda yaxshi yeb ichib, ikki yuzi qip qizil bo'lib yurganiga nima yetsin? Ha, mayli. Mana juda ham yaxshi xonadon bular. Men siz yomon joyga olib kelmayman, o'rgiling. Uy, o'zim o'rgilaysizlar, rahmat. Lekin endi men sizni olib kelganimni bular bilishmagandi. Men favqulotdan olib keldim. O'zi pochcham bu yil qizini uzatmayman deb bitta etikka ikkita oyoqlarini tiqib turib olganlar. Shuning uchun kam ko'stiga rozi bo'lasiz. Voy, hammasi joyida. Men qizni ko'rsam bo'ldi. Qiz menga yoqsa, amallab Xudo xolani ko'ndirib olarmiz. Yaxshi turibsiz? Rahmat. Qizingiz sog'lar yaxshimi? Uchlaringiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Charchamasdan yaxshi o'tiribsizmi, bolajonlar? Nevarangiz? Hamma tinchmisizlar? Rahmat, Xudoga shukr. Bola poshasi, voy tovba. Mehmon olib boraman deb aytmabsiz ham. Qanaqa xola poshasiz o'zi? Xudo xola. Mana bular meni opamdek bo'lib qolganlar, gapdoshim. Bular bitta yolg'iz o'g'illariga qiz qidiryaptilar. O'shanga jah o'g'illarni didlari nozik, uncha qiz yoqtirmayaptilar. Bizda bor-da o'sha gul deb to'g'ri olib kelaverdim. Yaxshi qipsiz. Endi gapni to'g'risini aytsam, o'zi hali bu yilga uzatish niyatimiz yo'q. Uning ustiga Feruzaxon universitetda 3-chi kursda o'qiydilar. Adalari bu yil shoshmaylik, o'qishini sal yaqinlashtirib olsin deganlarga bemalol o'tirganidik. Yo, men bu holatni eshitdim, Madinaxon menga aytib berdilar. Endi meni ham o'g'lim bu yog'ini so'rasangiz tilla yigit. Juda ham muomalali, bir ajoyibda. Endi o'zingnikini yaxshilasang bir boshqacha bo'ladi deydi, lekin bu bor gap. To'g'risi ham. Yaxshi yigitni maqtash kerak. Endi
taqdir bo'lmayapti. Shu u qizni ko'rsatamiz, bu qizni ko'rsatamiz, yoqtirmayapti de o'g'lim. Dedi sal nozira. Endi qizingizni ko'rsak. Shuncha yo'l bosib keldik, opajon. Endi yo'qdimasiz bitta qizimizni qo'llardan choy ichsak. Hayronman. Qanday bo'lar ekan? Juda ham yaxshi bo'ladi-da, Xudo xola. Albatta. Mayli, bo'lmasa men chaqira qolay. Yaxshi bo'lar. Olinglar, olib o'tiring. Rahmat, xo'p, rahmat. Portugiz, yumshoqqina ayollar. Voy. Qizlar ham xuddi shunaqa. Shunday yumshoq ayol ekan. Ay, baraka topsinlar. Xudo xolamiz kulib turadigan ayol ekanlar. Nabiralari ham o'zlariga o'xshagan bo'lsalar kerak. Ha, voy, bekorga yetishmagan u. O'zini ko'rguni qizini olgindi. Xushkelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu mana jiyani. O'zim o'rgilay. Voy, opajon. Bir ko'rishda qizingizni juda ham yoqtirib qoldim. Voy, shunday yuzlari, ko'zlari mehrli bo'lib turibdi, o'zingizga o'xshab. O'g'limmi dediga mos qiz ekan. Endi ko'p deguningizcha ostonangizdan ketmayman, opajonim. Ana, men aytgandim-ku sizga. Yuringiz jiz etib bitta ko'rsangiz meni jiyanimni deb. Bilibsiz, jonim, bilibsiz. Endi Xudo xola, gap sizda. Pochchamni ko'ndirasiz. Endi o'qitish davom ettirish bo'lsa, o'zligi davom ettirib olishadi. O'zingiz o'qitasizlar. Hech xavotir qilmang, albatta. Endi bu yo'l sizga bog'liq-da, 2 yosh bir-birini ko'rishsin. Ruxsat beringlar. Uchrashib ko'rishsin. Qani, ya'ni endi baribir kuyov tarafi ham keling endi. Kelin tarafi ham, bajon, albatta. Ko'ningizga qaraymiz. Endi bir nima deyishga ham hayron bo'lib qoldim. Mana Nigina opa, ko'rdingizmi? Qizi bori, nozi bor deb bekorga yetishmagan. Mana o'zim olib kelsam ham endi nozlantirishdi. Voy. Qiziqmisiz? Nozlanish nimasi? Bilaman. Feruza yomonini ro'va ko'rmaysiz. Albatta. Endi nima qilganda ham xola poshasiz-ku axir. Yomon joyini aytmaysiz. Bo'lmasam kechqurun o'g'lim kelsin. Xo'p. Akalari kelsin. Ularni ham oldidan o'tib maslahatlashib, keyin biron gap aytarmiz. Agar yoshlar bir-birini yoqtirib qolsa, to'yni tezlashtirib yuboramiz, Xudo xolasa. Mayli, to'y bo'lsa. Qani endi bo'lmasam bizaga bitta duo qilasiz, amin qiling. O'tiribsizlar-da? Mayli, rahmat, o'tirdik mana ancha. Mayli. Tinchlik xotirjamligini bersin. Farzandlarimiz baxtli bo'lsin. To'ylar bo'lsin, to'ylar yetsin. Ilohim, amin. Alloh akbar. Men sizga qilib endi to'yda o'ynarkanmiz-da, ha? Xudo xolasa. Aylaniki, Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mayli. Nimaga jimsiz? Faqat men gapiraveramanmi deyman-da. Au, siz ham bu narsa demaysizmi? Nima deyishga hayronman. Nima deyishni bilmayotgan bo'lsangiz, keling, nimani yoqtirasiz, nimani yomon ko'rasiz, ana o'shandan gaplashamiz. Nima yoqadi sizga? Menga gullar yoqadi. Sir bo'lmasa ayta olmaysizmi, qanaqa gullar yoqadi o'zi? Men uchun gullarning yaxshi yomoni yo'q. Yo'q, to'g'ri. Lekin baribir o'zingizga yoqqan gul bordir, bitta bo'lsa ham. Bor albatta. Menga atirgullar yoqadi. Atirgul. Qip qizil ranglisi bo'lsa kerak, adashmasam. Ha. Topdim. Xo'p. A nimani yoqtirmaysiz? Nima narsalar yoqmaydi sizga? Bilmadim. Bilmadim, bilmadim. Nimani bilasiz o'zi? Menga bo'lsa yolg'on yoqmaydi. Yolg'onni yoqtirmayman. Nega qo'rqib ketdingiz? Hali ke. Ay, qo'rqmang. Sizga hech qachon yolg'on gapirmayman.
Şu turşizi çetradan tamasha kıyanızdı. O sizde, sizden rastla kuligen bolardiz. Bilas mı kanak karadiz? Yo, yalganını yaktırmayayım ben desem. Karadiz. Okşadım mı? Cüdeyem yakıcı öyleyken ha? Ona kutup olmadıyız mı? Geldim. Kale, gelin yoktu mu? Ha? Doğru ettin mi gelindi? Gülme eşiğinden ha? Yokken yok şeydi. Ha ona, ben indi. Uzun gibi az. Gönlümde gidiyor kızı toptum. Fuhdaki şükür ey. Cüdeyim akıllıyken, ferasatlı. İba hayası kuzdan bilim durdu. Muhumi muamelesi yakışı. Şirin söz eke. Menge yoktu ayı. Ben bilerdim senge yokuşunu. Demek? Demek? Tuyu başlı vuruyor ona. Oy. Onun kızı öylesine madirken. Uzun kızga yokka mı ki sen? Sonra değil mi? Bilmedim. Yine çoruşu bir teklif kılıysam, mailim mi desem, indemezsen cilme yapıyordum. Yeni çıyakka mı olsam kereydi. Şimdi sen de böyle yok muydun mi böyle? Xudoga shukr, xudoga shukr. Mana endi biz ham to'y qiladigan baxtli odamlar qatoriga qo'shildik. Eng muhimi qiz tarafni rozi qilish endi. Bu endi oyi sizga bog'liq-da. Amalli ma xudo xolasa. Voy xursand bo'lib ketyapman, bolam. Bo'ldi. Adang ham uyda ko'zlari turtib kutib qolgandir. Ketdikmi? Ketdik. Sen cholilga? Ketdik. Hayda bolam. Vay, Fatıha toyumuzam. Cüde hem şurayı otta. Patça can. Çe bopla dizdi. Kudalarıyızam. Cüde hem bu orzu havasli iken de rasa mahtap getişti de. Kulağım geçe karzge bat bitkenim mi etmese? Sizi meslahat iz bilen. Kiçkine yine şu Fatıha toyunu bütün başlı kağıtta toy kıvardık. Peki hemen şurayı buldu. Mahalledekilerim hammasiga ma'qul keldi, xursand. Endi bu yog'iga xudo xolasa farzandlarimiz baxtli bo'lsa bo'ldi. Potxa to'yimizni dorug'i mahallada duv-dugan bo'lgan bo'lsa, endi to'yimizni 7 mahallaga eshitadi xudo xolasa. Endi xursandmisiz onaginam? Xudoga shukr bolam, xudoga shukr. Manimcha Kursalilerden kan basımlar yap, cayağı çim çiçir hali bu, git vattıla bar gençlere. Rahmet, rahmet ballarım, yakşayan bar gençlere. Sizler bar, bana şun çali kullab, kuvvetle bir yardan verdiler. Rahmet. Lekin bari bir kuyunum gaş de ayı. İş kılıp, ahır bahayır bulsun. Bakça, nimi soğuniyet kılasız? Haması yakşı buladı. Doğrusu de. Endi patça ginem. Yani bitti çıranıp asıl mebillerden asayım. Mazur mebillerini korup giyem ben. Başka az gene tola koyuladı. Kiyen bir yılda sekin sekin tola var amız. Kredi mi? Kredi. Zor mebilge bilas mı? Bakvat pul buluş gerek. Ben gara, oğlum. Ne megi sıkıl yapsın? Akuda taraf aş vermeyler dedi. Çakırın kımesiler dedi, çalları yok dedi, kımeler dedi. Abuna kabuğundan ki indi mebeli yakışını alışımız gereydi. Kalın pullarını yakışıkını veriştik o. Hamamız yapırlarız, bir pası tulap koyamız ha. Peki, bahsede şimdi faydası yok. Babar bile etkenle kıldılar dedi. Gepirme. Sıkılma oğlum. Haması yakışık oladı, sıkılma. Söyle koyayım. O nasıl minge kara? Nedir? Kuyunum kaş. Nemege kaş boladı? Kızı yakışılıp sürüştürdüler mi? Nemege tuyge az gene koyunda sonra bas siz. Tençliyim mi? Da, numaratıgeye koşup tuyden ki attın. Sürüştürsek bularken de komilik diyemen de hatın. Vay, Xudo asrasın.
nima unaqa deysiz? Surishtirdim. Qizni o'qishiga bordim. Ustozlardan so'radim. Hammasi yaxshi deyishdi. Undan keyin nima xavotirlanasiz? Begona emas-ku, men dugonam jiyani-ku. Hop, nayra. Mahallasidan surishtiringlar. Ha, yo'q, mahallaga bormadim lekin. Nega? Voy, oynaday Ravshan-ku. Qizni oilasi qanaqaligi? Kim o'g'lingizga yoqdi qiz? O'g'lingizni didini bilasiz qanaqaligini, nozik. Yoqtirganda o'ylantirib qo'yinglik adasi. Axir 3 yildan beri voy, sovchima sovchi yuraverib, oyog'imda oyoq qolmadi. Sen charchab ketding. Ha, charchadim. O'zicha qiz ko'klikmi ekan? Chiroylikmi ekan? Yoqimtoygina qiz ekan. Ustozi ham o'g'liga so'rab turgan ekan. Voy, eshitib esa xafa bo'lib afslandi. Ot siz egarlabsiz-da? Ha, endi. Yaxshi. Bu taqdirda xotin. Mari loyim sen aytgandek yaxshi oila bo'lsin. Qizimiz ordomusli, ibo hayoli bo'lsin. Aytgan. Bularni baxtini ko'rib, sen bilan meni ko'zim quvnasin. Qilgan mehnatimizni rohatini ko'raylik, ilohim. Shu. Baxtini ko'raylik, ilohim. Shu xotin, albatta. Baxtli bo'lsa bo'ldi. Axir uchrashuvga chiqqanda hamma narsani rostdan aytmoqchi edim-ku. Nega jur'atim yetmadi? Yoki Shahboz aka ko'nglini og'ritmaslik uchun ayta olmadimmi? Necha marta og'iz juftladim. Lekin kulib turgan chehrasiga qarab gapira olmadim. Menga bo'lsa yolg'on yoqmaydi. Yolg'onni yoqtirmayman. Nega qo'rqib ketdingiz? Haligi. Ay, qo'rqmang. Sizga hech qachon yolg'on gapirmayman. Endi nima bo'ladi? Oh, tezroq to'y o'tib, bu yolg'onlardan qutulsam edi. O'zing asragin baxtimni, Allohim. O'zing asra. Onam xafa bo'lmasinlar dedim-u, lekin bu yoqqa o'ylasam, vahima bosib ketyapti. Yetti sharmanda bo'lamizmi deb qo'rqaman. Mani ham shu ichimga chiro yoqsa yonmayapti, ukajon. Ishonsang, o'sha ijaraga olingan uy to'y kuni ham bilmayman, borgim kelmayapti. Lekin bormasiz bo'lmaydi. Qizingizni fotiha berib jo'natishingiz kerak-ku. Ish shunaqaylikka shunaqa-yu. Bilmadim, hech oyog'im tortmayapti deb ke. Biror chorasini topish kerak. Biror yo'li bordir axir. Siz ham kuymaydigan, qovib ham kuymaydigan qilib. Bilmasam. Bu yoqda onam xursand bo'lib yurganlarga, u yoqda qizimni xursandchilikdan bosh ko'p ketib turganiga qarab bilmadim. Nima qilishni ham bilmayapman. Voy, tezroq biror chorasini topmasa, sharmanda bo'lamizmi deb qo'rqaman. Voy. O'ylasam yuragim orqaga tortib ketyapti. Bilmadim, ukajon, bilmadim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Juda yaxshimisiz? Sizmisiz? Salomatsiz. Tinchmisiz? Uydagilar hammalari yaxshimi? Rahmat. O'zingiz to'ylar harakati bilan? Ha, rahmat. Charchab qolmayapsizlarmi? Yo'q, rahmat. Ming bor zo'riq sizni. Yo'q, nega naqa deysiz? Mana to'yga bir kun qo'yanda chaqirtiribsiz, shunga tinchlikmikin deb kelaverdim. Aha, tinchlik. Nima gap? Shunaqa bo'lib qoldi. Hali ichimga chiro yoqsa yonmayapti, xuda. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. To'yga tayyorgarlik, chop-chop. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Gapiravering. Qulog'im sizda, xuda. Nima, ranglaringiz oqarib turibdi. Onam bilan ozgina masalani bo'lmay. Hamma sog'-salomatmi ish qilib? Ha, o'sha qon bosimlari ozgina oshib turganiga Allohim shifo bersin.
bir gapni shu ayta olmay yurgandim. Eshitdingmi? Qulog'im sizda. Gapiravering. Qizimni kelgusida bo'ladigan hayoti yolg'on bilan boshlanishini xohlamayapman. Qanaqa yolg'on? Biz siz o'ylaganchalik naqa boy oila emasmiz. Sovchilikka kelishgan hashamatli xonadon bizni xonadonimiz emas. Tushunmadim quda. Bu nima deganiz? O'sha xonadonni aslida ikki oyga ijaraga olganmiz. İçerik olganmış. Şuna bak. Tabii. Şuna bak. Biz asıl üyemiz eski şehir tamamında eski bir hanedan, eski mahallede duramız. Halasıyız, manzilimi beremen, halasıyız, uzun bir gavar kursat hemen. Min bar uzur keçiriler. Tövbe. Köyü toplatanız mı deyip geldim. Ne mi? Köyü toplatanız? Bu yapıp köyü bir gün kayan da aydas mı? Uyut olan mihman bu se. Kanki karımda şururlarına ait koygen mi? Buna yurt gibi bana. Kervandık mı açı mısın? Bu ne dediğin gel? Keçirin bizi. Keçirin. Keçirin. Ne masa indi bu? Yürüyün. Bak huzur yapacağımız. Yürüyün. Ana şu kovağım. Üç günden beri tınmayı üçe diye. Şıkılıp yakışılık ki kurunsun da. Oy. Kocayız. Oğluyla kelimen deyip gitken. Halige çoğun yok. Ano Asatürk'le hemen arsana op geldi, taşadı gitti hazır kelimen deyip. İşkılıp, manaş doyu tinçkine uçsun de. Kuda kola. Bakıma kılır mı? Kuda kola ise hemen yakış buladı. Ben var mı? Ben geçiyorum ismi. Yani bir kulli toyu ot kızamız o, ertesini bu uyu tapşırı varamız. Kim kodalege satı var dedi betamız. Sizlerce, kırıp Asad'ın lap yiyen narsanı bunda göz yugurtturuyla. Neme kem, neme kub, anok tayarlengen kılengen cahilaniyem karayla. Bir uzunlu göz yugurtturup kırıp çıkıyla kub mu? Ben az gene dam ole, mazam bu meyap. Bana ruhiyatlarını karab çıkmam ben. Kuda kola? Firuze, karab ruhu çakır ya. Kuda? Kuda ne olur sana? Kuda kola bir şey. Vay kuda, assalamu aleyküm. Kelin, kelin. Kelin, o zaman bizden ahmak da böyle değil mi? Çunmadın mı? Bunu mı kıyan şeyle? Dinçliyim mi? Tushunmadim. Nima? Sizlar bizani ko'zimizni faqatgina boylik ko'r qilgan. Ko'ziga faqat puldan boshqa hech narsa ko'rinmaydigan nokas odamlar deb o'yladinglarmi? A? Yo'q, Qudajon, unaqa emas. Madina? Nimaga bunaqa qildingiz? Hamma meni bilmasa ham siz yaxshi bilardingiz-ku. Jon singlim, opa. Keling, men o'zim bafurcha hammasini tushuntiraman. O'tiring. Qo'ying. Kerak emas menga tushuntirishingiz. Ben sizlerle soruşturdum. Mahallelerine borup, bor hakikatte bildim. Buldum. Tamam. Gap tamam ve salam. Bu hanedanda toy bu miydi? Vay kuda. Kuda poşta sekirak yapırın. Oturun kuda canım oturun. Kuşunu eşitledi. Dost düşmanı eşitledi. Kere oturun. Yok. Oturmayayım ama. Opa. Opa. İhtimaz. Beni geçirin. Hamasıgı bana ait durman. Cuvarmı kimi? Beni ciyanımı. İhtimaz. Hamasi, hamasi yaxshi bo'ladi. Mani kechiring, to'y to'xtatmay, iltimos sharmanda qilmang. Nima? To'xtatmay? Voy, to'g'ri. Kim sizga to'yni to'xtataman dedi? Nima? Voy. Mani o'g'limni baxti
boylik, pullar bilan sanalmaydi. Singiljonim, men bolamning baxtini hamma narsadan ustun qo'yaman. Men sizlarni qizingizlarni sof tilligi uchun, ko'ngli tozaligi uchun yoqtirib qolgandim. Nima? Sharmanda bo'ldim? Menga qaray qizim. Menga qaray. Qizim, men sizga to'y bo'lmaydi dedimmi? To'y bo'ladi, albatta bo'ladi, bola. Faqat bu xonadonda bo'lmaydi. O'zingiz haqiqiy uyingizda bo'ladi, bola jonim. Qizim bo'lgin. Baxtli bo'lsangiz bo'ldi, bola. Menga hech qanaqa boylik, hashamat, hech kerak emas.